Xo'p, aziz obunachilar, bizda shaffoflik, ya'ni ochiq oydinlik. Ko'pchilik sizga установка narxini aytadi, lekin запчасть ni yashiradi. Ahamiyat berib obuna bo'lib turing, har bir jihozni originalini biz sizga ko'rsatib o'tamiz. Kameraga yaqinroq olib keling. Xo'p, akalar, bu avtomobilga подделка si bo'lmagan Yevropa gazidan foydalangan. Ya'ni pastki 24 ga 4. Ha, bu qo'yamiz, bu yoqqa olib kelasiz kamerani. Xo'p, endi bunga 100% давление yetkazib beradigan, ko'pchilik so'raydigan Nordic reduktor originaliga mana shu boltidan bilib olsangiz qoladi bo'ladi. Ya'ni bittagina bolti qoldi. Originalligini ajratib turadigan. Boshqa joyi Xitoy, hamma narsani подделка sini уже chiqarishni epladi. Xo'p, keyin Valtek форсунка miz. Valtek форсунка mizda ham aldamchi varianti yo'q. Agarda sizga shunaqa ochiq oydin hisob kitob bo'yicha propan yoki metan xizmat kerak bo'lsa, biz sizga 24 ga 7 kafolatli, sifatli propan va metanni установка qilib beradi. Bu videoni Kobaltchilarga yuborib qo'y. Har qanday turdagi avtomobilga kelishtirilgan holatda siz xohlagandek sifatli propan va metan xizmati.